Do'konimizda yengillik ko'rishingiz mumkin. Электронный стульчик, ya'ni электронный shezlong va стульчик so'raganlar uchun ikkalasi bitta narsaga jamlangan, ya'ni два в одном стульчик imiz yana sotuvga keldi. Bu yangi model Bella Baby brendidan ko'rishingiz mumkin. Ranglariga ham bitta e'tibor berasizlar, juda ham chiroyli, kombinatsiyalari ham серый ga oq juda ham chiroyli chiqqan. Undan tashqari bu yoqda yana ikkita rangi bor. Mana shunaqa qaymoq bilan qora. Hozir bu ko'rinishi стульчик holatda turibdi, ko'rishingiz mumkin. Eng balandi, ya'ni bundan ham pastroq qilib joylashtirishingiz mumkin. Поднос lari ham ikki qavatli, mana shunaqa черный doskali bo'ladi. Bu yoqda mana knopkasi bor. Mana aynan shu knopkani bossanglar, mana chiqarib, bolani o'sha ozg'on semizligiga qarab регулировка qilib olsanglar bo'ladi. Ustki qismlari bemalol kir bo'lsa artadigan mana shunaqa эко кожа li bo'ladi. Bu yoqda bo'lsa o'zini mana shunaqa juda ham yumshoq bo'lgan matraslari bilan chiqadi. Xavfsizlik kamarlari ham bor. Электронный люлька holatida xuddi shunaqa tevratadi. Bu yoqdan o'sha tok ulanadi, электронный tablosi ochiladi, сенсорный bo'ladi va o'zini komplektidan bo'lsa mana shunaqa blok питания si, uzun kabellari va pultlari chiqadi. И mana bu blok питания si vilkali bo'ladi. Ko'pida тройник tiqishinglar kerak bo'lib qoladi. Bunda unaqa emas, juda ham oson. Стульчик imizni narxlarini bilmoqchi bo'lsanglar, Telegram kanalimizga o'taveringlar. Kimga kerak bo'lsa, bemalol zakaz qilishinglar mumkin. Butun O'zbekiston bo'ylab доставка qilib yetkazib beramiz.